Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan aziz tomoshabinlar, usta akalar. Bugun biz sizlar bilan O'zbekiston bozorida 12 yildan buyon sotilib kelinayotgan, o'z obro'siga ega, ko'pchilikka ma'lum bo'lgan Sintash Ocean, ya'ni kim avtomobil uchun lak bo'yoqlari mahsulotlarini to'g'ri ishlatish, undan to'g'ri foydalanish jarayonini kuzatamiz. Maqsadimiz ushbu mahsulotni asl sifatini yana bir bor ta'kidlagan holda sizlar bilan birgalikda ko'rish. Sintash zavodi 1980 yildan buyon o'z ish faoliyatini olib bormoqda va bugungi kunga kelib dünyanın 65 ta mamlakatida o'z mahsulotlarini sotib kelmoqda. Shuning o'zidan bilsa bo'ladiki, mahsulot sifati o'zgacha. Azizlar, bugun bizlar bilan birgalikda Turkiyadan tashrif buyurgan aziz mehmonlarimiz Sintash zavodining malakali texnologlari tomonidan mahsulotni to'g'ri qanday ishlatish jarayonlarini birgalikda ko'ramiz. Demak azizlar, malakali texnologlarimiz o'z ishlarini boshlashdi. Ko'rib turganingizdek, shkurka jarayonini tugagandan so'ng Sintash ST600 abijirovitili ushbu avtomobil qismiga surtildi. Har xil silikon yog'lardan va changlardan xoli qilish maqsadida. Demak, davom etamiz. Azizlar, bizni kuzatib borayotgan usta akalarimiz shpaklyovka jarayonini juda ham yaxshi bilishadi. Mana shu ko'rib turganingizdek, avtomobil qismimizda aynan mana shu joyida ko'p zarar tekkani uchun mikrofiber shpaklyovkasi ishlatildi. Avtomobilimizning kam zarar tekkan joyida esa oddiy shpaklyovka ishlatildi. Bizning ham maslahatimiz aynan shunday bo'ladi. Avtomobilning oldi kapot qismida mikrofiber shpaklyovkasi ishlatilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Shpaklyovka jarayonidan uzoqlashmagan holda ko'pchilik uchun foydali ma'lumot tariqasida aytib o'tishimiz kerak. Sintash mahsulotlari orasida avtomobilning aynan plastik qismiga ishlatiladigan shpaklyovka qorishmasi mavjud. Biz ham sizlarga bunday qismlarga aynan mana shunday maxsus qorishmani ishlatishingizni maslahat beramiz.
Ha, aytgandek, bu qismni ham shpaklyovka qilishdan oldin albatta ST600 obezhivitelni ishlatishni maslahat beramiz. Mana o'zingiz ko'rib turganingizdek, avtomobilimizni qismini keyingi gruntovka jarayoniga tayyorlab oldik. Qani, davom etamiz. Xo'sh, demak, gruntovka jarayondamiz va bu jarayonda biz jahon standartlari bo'yicha 1.7 pulverizatorlardan ishlatdik va sizga ham shuni maslahat beramiz. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerakki, sintash nitrosellyuloza gruntovkasini ishlatayotgan paytingizda zavod tavsiya etgan aynan shu zavodning razbavitellaridan foydalansangiz, ya'ni kim, misol uchun 200 ml'lik gruntovkaga 100 ml'lik razbavitel qo'shsangiz, siz xohlagan sifatga erishasiz. Xo'sh, demak, hozir biz bir komponentli akrilovi gruntovkamizni ikkinchi sepish jarayonini tugatib bo'ldik va bu jarayonda 1.7 pulverizatordan foydalandik. Sizlarga ham shuni maslahat beramiz. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerakki, sintash gruntovkasi boshqa mahsulotlardan farqli o'laroq, ya'ni uning afzal tomonlari bu albatta yuqori sifatida va avtomobil bo'yoqlarini o'zida kam shimish hamda cho'kmaslik xususiyatiga ham ega. Demak, hozir biz Garnet 5+1 akril gruntovkasini ikkinchi bosqich
jarayonini tugatib bo'ldik. Bu bosqichda universal razboyitildan 20% foydalandik. Shu yerda aytib o'tishimiz kerakki, bu gruntovkamizning afzal tomonlari shpaklovkadan so'ng qolib ketgan ba'zi bir chiziqlarni yopish xususiyatiga ega hamda ob-havoning barcha sharoitida ham o'zining sifatini saqlashida va eng muhimi bo'yoq sepilishdan oldin juda ham oson shkurka qilinish xususiyatiga ham ega. Unutmang. Demak, davom etamiz. Gruntovka jarayoni juda ham mashaqqatli ish va hozir biz sizlar bilan Ocean 4+1 akril gruntovkasini sepish jarayonini tugatib bo'ldik. Bu mahsulotimiz 100% akril bo'lganligi sabab unga 10% Ocean Universal Thinner'dan qo'shdik va o'zingiz guvohi bo'lganingizdek, mahsulot sifati juda ham yuqori darajada. Mahsulotimiz 100% qurigandan so'ng esa uning ustidan har qancha rasvoritel qo'ysangiz ham u aslo erimaydi. Ishlab chiqaruvchi bunga kafolat beradi. Xo'sh, yuqorida aytib o'tganimizdek, Sintash firmasining maxsus avtomobilning plastik qismlari uchun chiqarilgan Ocean bir komponentli gruntovkasi mavjud. Bu gruntovkamizning eng muhim afzallik tomoni nimada deb so'rasangiz, bu uning egiluvchanligidadir. Ko'rib turganingizdek, biz sizga ham avtomobilning plastik barcha plastik qismlariga aynan shunday gruntovkani ishlatishingizni maslahat bergan bo'lardik. Agar yuzada jarohatlar ko'p bo'ladigan bo'lsa, quyuq holatda. Agar kam jarohat tekkan bo'lsa, suyuq holatda ishlating.
Videonu şu joygacha ko'rib kelgan bo'lsangiz, va nihoyat shpaklyovka, shlifovka, gruntovka jarayonlaridan so'ng bo'yash jarayoniga ham yetib keldik. Hozir o'zingiz guvohi bo'lganingizdek, biz bu jarayonda sintaj, ikki komponentli akril bo'yog'iga yarım litr akril atvirditeli qo'shib, 10% akril rastvoriteli qo'shib sepib oldik. Va sababi shundaki, yarım litr akril atvirditeli bo'yog'imizni yaxshi qurishiga va quyoshdan saqlanishiga yordam beradi. Aks holda bo'yoq yaxshi qurimaydi va quyoshga chidamli bo'lmaydi. Eng muhimi esa siz ko'rib turgan blesk natijalari chiqmasligi mumkin. Ayrim ustalarimizning xatosi bu yuqorida aytib o'tilgan norma qoidalariga rioya qilmasliklaridadir. Aynan, bu bo'yoqga yetarli darajada atvirditel qo'shmaslik. Mana bunday universal tinnerdan ishlatmasdan 646 rastvoritellarni qo'shib ishlatishadi. Natijada esa o'ylagan maqsadga, niyatga yetishmaydi. Siz ko'rib turgan blesk holati yo'qoladi, bo'yoqning qurishi sekinlashadi va quyoshga chidamliligi albatta susayadi. Ustalarimizga shuni maslahat bergan bo'lardikki, sintaj bo'yog'ini ishlatganingizda aynan biz aytgan normalarga rioya qilsangiz hamda sintaj atvirditeli hamda sintaj universal tinnerlardan foydalansangiz, bu jarayonda fabrika bo'yoqning 20 yil o'z holatini saqlagan holda turishiga kafolat beradi. Xo'sh, demak, davom etamiz. Navbatdagi bo'yoqni O'zbekistonning Chevrolet avtomobillariga birga-bir tushishi uchun bizning hamkorlarimiz Sintaj fabrikasiga original qismlarni jo'natishdi va natijada ushbu Ocean metallik bo'yog'i ishlab chiqarildi. Bu jarayonda biz albatta universal tinnerdan foydalanamiz va juda ham muhim ko'rsatmalarga ko'ra birga-bir universal tinnerdan qo'shishimiz zarur. Jarayonda esa 2 marta mokri qilib sepib olinadi. Buni ustalarimiz juda ham yaxshi bilishadi va oxirgi qismida 1 marta changitib olinsa, siz ko'rgan natija chiqadi. Foydali ma'lumot, bu bo'yoqni ishlatayotgan paytingizda aslo 646 rastvoriteldan foydalanmang. Keyin pulverizatorni ishlatayotgan paytingizda dunyo standartlari bo'yicha bo'yoq tushadigan qismi
3 rezba orqada tursa, siz kutgan natija chiqadi. Lakning bleskiga bir e'tibor bering. Bunday natijaga erishish uchun biz hozir Ocean 2 komponentli High Solic lakimizdan foydalandik. Bu yerda biz nimalarga rioya qildik? Demak, 200 gram lakka 100 gram atvirditeldan qo'shdik va 10% o'zini universal tinerdan foydalandik. E'tibor bering, agar siz bu jarayonda universal tinner o'rniga 646 rastvoriteldan foydalansangiz, o'ylagan bu natijaga erishmaysiz va fabrika lakning sifatiga kafolat bermaydi. Demek,
Navbatdagi bo'yog'imizni ham sepib bo'ldik. 3 bosqichli bo'yog'imizni sepish jarayonida har bir qavatini sepgandan so'ng bo'yog'imizni yaxshi qurishi uchun 10 daqiqadan vaqt kutib turildi. Bu juda ham muhim. Demak, 3 bosqichli bo'yog'imizni sepish jarayonida birinchi qavatini sepganimizda e'tibor bering, gruntovkamizni 100% qoplashi shart. Bu juda ham muhim. Xerolax bo'yog'ini sepish jarayonida esa 2 marta mokri va 1 marta yarim mokri tarzda sepamiz. Demak, 3-chi bosqichda esa biz odatiy ravishda sintash akriliy lakimizga 200 gram lakka 100 gram otvertitel qo'shib, universal tinerdan 10% qo'shib, ularni sepib, 3-chi bosqichimizni shu bilan tugatamiz. Va nihoyat Sintash fabrikasining Ocean plastik qismlarini bo'yash uchun ishlab chiqarilgan bo'yog'iga ham yetib keldik. O'zingiz ko'rib turganingizdek, bu bo'yoq aynan mana shunday qismlar uchun ishlab chiqarilgan. Bu bo'yoqning afzallik tomoni bu plastofek suyuqligini sepmasangiz ham bo'laveradi. Agarda siz akril bo'yoq laklarini tezda qurishni xohlasangiz, albatta Sintashning uskaritellardan foydalaning. Bu uskaritellarning xususiyati 50% vaqtingizni tejaydi va tezroq qurishiga yordam beradi. Akril bo'yoq va laklarni ishlatishdan oldin Sintash antisilikonni 1% dan 3% gacha bo'yoqga qo'shib ishlatsangiz, barcha nuqsonlardan xoli bo'lgan bo'lardingiz. Sintashning yana bir ajoyib mahsuloti bu eski bo'yoqlarni ko'chirish uchun ishlatiladigan smivka. Buning afzalligi inson sog'ligi uchun mutlaq zararsiz.